O'rtoqlar, biz hazır Toshkent Motors'da elektromobillar narxini, nech pul zaryadka bo'lishini, qanday olish turlarini sizga ko'rsatamiz. O'zbekiston bo'yicha eng topovoy elektromobillar hozir bu yerda turibdi. Tesladan tashqari qolgan elektromobil, BYD'lar, boshqalari hozir hammasini bitta-bitta ko'rsatamiz. Bizga Farhod aka tez yordam beradi, ključlarni o'zi oldindan ana bu nima deydi, ssenariyni qilib qo'yibmiz. Ključlarni siz qanaqa charchamayapsizmi? Bo'ladi, imina videoga olish kerak bo'lgan ključlarni qarang, tasodifdan qarang, hammasini tayyorlab qo'yibsizlar, lekin 5 ta 6 ta kalit bor. Hozir bitta-bitta qisqacha obzor qilamiz aka. Qisqacha, xo'p, aka, birinchi qaysi birini ko'rsatasiz bizga? Biz birinchi aka ommaboblarini ko'rsatamiz, ya'ni mana ko'rsating birinchi. Sildi kartaligi de manimcha. Tasodifdan qarang, men ham bilayman mana shu kartaligi. Hozir 1 minut. Bu birinchi narxini ayting birinchi. Xo'p, BYD silimizning narxi 43 ming dollar. 43 ming dollarga bitta zaryadkada qancha yuradi? Englandni va. Xo'p, buni ikki xili bor aka. Xo'sh. Bir motorligi bor, ikki motorligi bor. Imina shu. 550 km. 550 km bitta zaryadkasi nechta bo'ladi shaharda ichida masalan? Shaharda ichida qo'ysangiz, primerni 70 ming 80 ming atrofida. 70 ming 80 ming atrofida. Uyingizda qo'ysangiz, hop, 15 ming 20 ming. Qaranglar. Akalar, 3 kilovatlikmi yoki 7 kilovatlikdanmi uydagi? Uyda 7 kilovatlik. 7 kilovatlik qo'yish kerak. A, mana bu zaryadkada qanchada? Oddiysi bor-ku. 3 kilovat, 3 kilovatligi bor-ku o'zini. 220 ming. Uni primerni 10 soatdan oshiradi. 10 soatda. A, 7 kilovatlik nechida to'ldiradi? 6 soat bilan 8 soat oraladi. U 10 soatdan ham oshib ketadi. Ya'ni primerni vaqti shunaqa 10 soat. Bo'ldi. 40 kilovatlik nechiba qancha turadi? Eng qimmat. Eng qimmati narximi yoki qo'shib to'ldirishi? To'ldirishi 40 kilovatligingiz primerni 2 soatlarga yaqin to'ldiradi. 2 soatda to'ldirib olasiz. E 500 km 2 soat to'ldirib, e 70 ming to'laysa, ichini ko'rsating, buni qarang. Tashqarisi o'zi ochiladi. Bular menga sedinalar yo'qda, shuni qarang. Endi bu sportivniy. Endi bu anov topovoy emasda baribir anaqa bo'yicha. Nima deydi? Populyarni emasda O'zbekiston bo'yicha. Bu kamroq bu, to'g'rimi? Da, bu kam, chunki sportga ne shahar ichida kam-ku, nima deydi? E Han, Hanga nisbatan sil kamroq. Buni rullari ham mana anatomik rullar ekan, sidinalari, abagrif, abduflyan elektronik anov motorchiklari orqasini ko'rsataylik ham, buni orqasi zo'r edi menimcha. Tak, orqasini qaranglar, o'rtoqlar qanaqa zo'r qilingan. Buni qanday olsa bo'ladi? Sotib olish? Ha, sotib olish. Tayyor, to'lovda qiladi, ochib ketadi. Yangi mashina 2000 nechinchi yil bu hozir? Bu 23 varianti. 2023 varianti, 2024 ham keladimi? Endi keladi, xudo xolasa yaqinda kirib keladi. 2024 keladi. Bu hozir bitta motorligi, to'g'rimi? Bu bitta motorligi. Bitta motorligi. Bundan keyingi eng qiziq mashina qaysi hozir bu yerda? Bundan keyingi eng populyar, populyarni chempion turibdi aka. Chempionni ko'rsataylik qani. Bo'ldi, men kalitlab olay. O'rtoqlar, mana shu narxda sotib olsangiz bo'ladi, Toshkent Motors'ga kelib. Keyin BYD, mana bu nima degan edi? Управляй своей мечтой. Build your dreams, ya'ni orzularingni qur biz degan ma'noda chiqadi. Ya'ni BYD ni o'zini qarang, zaryadkalar 2 xil zaryadka bilan berasizlar o'zini. 7 kilovatlik va 3 kilovatlik zaryadka. Da, xuddi shunday. Mana bu 7 kilovatlik, ya'ni 3 fazaga ustunovka qilinadi. Va bu yoqda buni ochganimizda endi qo'limni kaltan ko'tarib ketdi, mana qarang. Xo'p, mana bunisi zaryadnik. Mana 3-ga perxadnik qo'yasizlar. Bu ya'ni 3 kilovatlik. 3 kilovatlik. Va mana bunisi bor. Bu power bank qilib ishlatsangiz bo'ladi avtomobilda. Da, tipa power bank qilasiz, ya'ni uyingizga elektr ulasangiz bo'ladi. Qarang, mana buni o'zi addenni nech pul? Agar addenni 400-500 dollar atrof turadi. Boshqa firmalar sotgan bo'lsa avtomobilni, ularda yo'q bo'lsa, addenni sizlardan sotib olsa bo'ladi. 400-500 dollarga 7 kilovatlik zaryadkani sotib olsangiz bo'ladi. 6-7 soatda to'ldiradi. Endi bu aslida bir xilgilar reklama qiladi, biz qo'shib beramiz, unaqa qilamiz. Lekin aslida ichida keladi bu. O'zida keladi. O'zida keladi. Va bundan tashqari mana bizda Toshkent Motors doim Xitoydan zakaz qiladi, primoy poligi bilan keladi. Zavodskoy poligi. Zavodskoy poli. Zavodskoy poli. Qarang, bu nech pul turadi mashina? BYD BYD Song Plus Championda 605 km yuradigan varianti. Narxi 33500. 33500 dollar. Bitta zaryadka nechta pul bo'layapti bunda anaqada 40 kilovatlikda? Bunda ham xuddi shunaqa. Hozir stabilni atrofda oladigan bo'lsangiz 80 ming 70 ming orasiga to'ladi. 80 ming 70 ming orasida uyda zaryadka qilsangiz necha soatda to'ldiradi? Uyda zaryadka qilsangiz primerni 10 soatga 8 soat bilan 10 soat orasida. 7 yoki 3 kilovatlikda. 7 kilovatlik shunaqa. Endi aka, buni ko'pchilik farqini so'raydi. Song Plus bilan farqini so'raydi yoki buni 520 bilan farqini so'raydi. Qanaqa bo'ladi deydi. Xo'p, asosiy glavniy farqi kirishingiz bilan mana bu monitor. Xo'sh. Ya'ni monitor kattaroq. Bunda? Bunda. Song Plus bilan farqini aytadigan bo'lsangiz, monitor katta. Ili chempionni xuddi shuni 520 bilan oladigan bo'lsa, monitor
katta. Yani song plus bilen bir bunu 520 manat olur bir xil bo'ladi. İyi bunun qo'shimcha funksiyasi yani qo'yilgan 2ta 5 paradnoy i avtoparking bor. Avtomobil bo'lsa o'z parkovka qiladi. Bunda ham поворотни ana ekranlari, boshqa narsalari, panorama lyuk, standartni ana naborlari. Narxini 33500 dollarga 70000 80000 zaryadga i probeg qancha bo'ladi? Mana 605. 605. Lekin endi salonda rasxoti bor, konditsioneri bor, pechkan rasxoti hisoblasangiz 500 tanqa yurib beradi. 500 km'lar 70000 80000 ga BYD Song Plus 33000 dollar. 33500 dollar. Skidka ham qidirasam? Xudo xolasa endi qilib beramiz aka. Skidka ham qidirasam? Endi buni tashqi ko'rinishi, boshqa gabarit tomonidan 520si bilan bir xil. Aha. Yo'q, faqat farqi shu monitorida i ot kuchida batareyasining quvvati. Endi qisqacha aytib o'taman. Ot kuchi 218 ta. Batareyasining quvvati 87 kWh/soat. I tezlanishi 5.3 sekund. Qarang, keyingizgacha. Mana kilovatini, soatini ish puliydi. 1 kilovat elektrisi 2200 so'm atrofida menimcha hozir. Da, primer ko'chada 1200 so'mdan qiladi. 1200 so'mdanmi? Bir xil zaryadlash stansiyasi, lekin ko'p zaryadlash stansiyasiga borsangiz, stabilni bitta narx qo'yib qo'ygan. Xohlasang 0 dan 100 gacha to'ldir, xohlasang 50 dan 100 gacha to'ldir. Farqi yo'q, stabil narx. 60000 so'm yoki 70000 so'm to'laverasiz. Stabilni qo'yib qo'ygan. Bitta olsangiz bo'ldi, to'laysiz. Shunaqa narxda mana elektromobil. 90% mi 10% qilgancha ham bir xil narx qo'yib qo'ygan. Elektromobilga kim qiziqayotgan bo'lsa, o'shalarga yuborib qo'ysangiz bo'ladi. I elektromobil olganlar ham ko'rsatib bo'ladi. Masalan, Toshkentdagi narxlarni aytayapmiz biz hozir. Kim, yana qaysi birini ko'rsatmoqchisiz? Endi keyingisi mana Y2. Bu ha, mana bu. Y2. Bu BYD Y2 luxury varianti. Bu Tracker, Tracker mi bu? Tipa Tracker. Tracker ha. Bu batareyasi quvvati qancha obshi quvvat? Buniki 43.2 bo'ladi. 43. Bu ham bir xil ekan, lekin anom bilan. Stil bilanmi? Stil bilan bir xil ekan, hecha savol emas. Sal o'xshash. Ya'ni joystiklari deyarli bir xil. Ashu skorost atroflari bir xil bo'ladi. Mana ekran pasti rul, mana bu yerlar pasti bir xil ekan lekin. Ana formasi. Da, formasi kichina qilingan varianti. Kichinaroq var. Endi bundan oldingi variantlari bor edi, ya'ni eski variantda BYD Y2ning o'zi, ularda pamba skorostlari tumaloq bo'lardi, Beijing yo'q, tepa yo'q. Bu yangilangandan keyin silga o'xshatib chiqargan. Bu narxi nechi bu hozir? Buni 20800 tashkan bo'ladi. 20800 dollarga nechi kilovat? Batareyasi 43.2. Probeg qancha bo'ladi? 405 km. 405 km. Bitta zaryadga nechi pul bo'ladi bunga? Bunda aytaymanu, stabilni uyingizda qo'ysangiz 15000, lekin ko'chada qo'ysangiz zaryadlash stansiyadagilarni qo'ygan narxiga bog'liq. Ha, hammasiniki har xil narxlar, lekin Toshkentda standart mana 60000, 70000 atrofida. Toshkentda avtomobilning kattaligiga qarab ham endi rasxodlar bo'ladi. Yoki ichida o'tirib konditsioner, muzika eshitib o'tirishingiz mumkin. Zaryadga qilayotgan vaqtda balkim narxi ko'payib ketadi. Shu masalan shu atrofda hisoblasangiz bo'ladi. Bizda O'zbekiston bo'yicha eng populyarni elektromobillarni ko'rsatyapmiz. Eng ko'p sotiladigan va eng ko'p ana bu ko'chalarda yurib foydalangan va eng ko'p yili o'zi yili bo'yicha ham eng ko'p haydalgan mashinalarni bizga sizga ko'rsatyapmiz. Masalan, 3 yil 4 yildan beri mana BYD'lar o'zi O'zbekistonda yuribdi, to'g'rimi? Xuddi shunday aka. 3 yil 4 yildan beri yurgan bo'lsa, bunda biror marta hali atkas chiqib yoki nimadir muammosi bilan mijozlar kelmagan. Chunki BYD deyarli mukammal qilib chiqarib bo'lgan. Masalan, mana batareykasini oladigan bo'lsangiz, Tesla ham BYD'dan xarid qiladi. Batareyani, to'g'ri. Balonlar razmerlar bu yerda nechi gan razmeri? 16 razmerda turibdi, 4 ta balon. Buning menimcha buni balonni jentrga ham qo'ysa bo'lsa kerak-a. Chiroyli bo'ladi. Lekin bular nima deydi, ko'pchilikda joskimi, kichinalarga qaraganda deb o'ylaydi. Lekin BYD'ni eng kichinasini ko'rsatamiz hozir. Ular ham bizning mashinalarga ko'ra mehkiroq bo'ladi. Qani qaysi biri hozir bu yerda? Matiz'ga o'xshagan, Spark'ga o'xshagan. Ha, xuddi o'sha. Mana, ovozni eshityapsizmi? Ho, bu zo'r ekan-ku kichkintoyni. Bu robotga o'xshar ekan-a oldidan ham. Bu oldi Lamborghini'ga o'xshaydi. Lamborghini. Ha, bo'ldi. Aventador'ga o'xshaydi. Da, Aventador'ga o'xshaydi. Faralari. Endi Xitoyda bilasiz, hamma kompaniyadan o'g'irlaydi bitta qilar. Akalar, Xitoy deganda ham bor-ku, Xitoyda ham har xili bor masalan mashinalarda. Juda ham bir anaqa hozir mana 5000 dollarlik, 6000 dollarlik ana Gelandewagen'ga o'xshaganlar chiqyapti vodiyda, ko'ryapsiz, har xillari bor. Ular bir kachistrasi bilan, masalan, buni kachistrasi faralarni ichlarini, xuddi Lamborghini'ning kachistrasiga o'xshab, kachistrasi 100%lik, nima deydi? İçlari, mana yo'llari, bamperlar hammasi bunday ana osilib qolgan yo'q mana 5000 6000 dollarlik mashinaga o'xshab. Nechi pul buning narxi hozir? Xo'p, buning narxi 17800. 17800 dollarga elektromobil. Bitta zaryadga qancha yuradi bu? Bu ham 405. 405 km yuradi. I narxi ham shunday-a, masalan. Narxiga stoit mashina
Bu deyarli hamma elektron BYD'ning narxiga so'yishi bo'ladi. Bu yerda ikkita zaryadka turibdi. Nima uchun ikkita shtiker? Bittasi mana bu ko'chadagi, ya'ni 3 fazaga. A bu 220 ga. 220 ga. Eng ha, buni uzun qulflari ham bor ekan, yopib qo'yadi ana boshqalar sug'urmasligi uchun. Shunaqa narsalari bor ekan. Diski. Diski necha razmer ekan buni? Tak, razmer. Yo'q-ku razmer. Mana men bu yerda ko'rsatilgan ekan. 16 razmerli. 16. Buni disklarni qaranglar, qanaqa tashqariga chiqib turibdi balondan ham. Endi buni ham 2 xil, 3 xil pozitsiyasi bor aka. Xo'sh. Xo'p, 3 ta pozitsiyada bo'ladi. Birinchi pozitsiyasi, ya'ni oldinroq, ya'ni eski variantroq chiqqani 300 km yuradi bitta zaryadka bilan. Diskasi oddiy kompaktga o'xshagan, biz GM'ga o'xshagan. Bu qancha o'rin? Sidinkasi elektroni bo'lmaydi. Bu eng full pozitsiyasi. Full a? Qani? Diskasi ham, ya'ni saka diska i elektronni mana anaqasini. Oo, bu bo'ldi, tushundim. Zo'r ekan-ku bu ham. Ana bu kichkina mashin bo'lsa ham, hamma polniy full komplekt qilib beribdi-da mashinani. Bu full. Bizda nima deydi? Oddiyroq pozitsiyasini olib kelmaymiz, chunki xaridorlar uni suymaydi. Ha. Shuni hisobiga full narsani baribir yaxshi ko'raman. Zavod qilib ko'ring. O'rtoqlar, qarang, mashinda mana hozir turibmiz, rul, prem rul bor-ku, mana Lamborghini ruliga o'xshab turibdi yoki nima desam, Mercedeslarning yoki mana Malibu'ning rullari bor-ku. Kachasi bo'yicha-da, ikki knopkalar hammasi, cruise control, pavorot ekran, hamma narsa, muzikani upravleniya. Bu yerda zaryadkalar qancha yurishi, qanchadan keyin zaryadka qilishingiz ko'rsatilgan. Bu yerda yana ekran, bespilotni zaryadka skorostini, mana bu samolyotkiga o'xshaydi. Ana buni muzikani boshqarish, knopkalarni bosish. Zo'r hammasi. Bu yerda bardachok. Pultni zaryadkasi ham bor ekan. Telefonni zaryadkasidan tashqari, pultni zaryadkasi. O'rindiqlar hammasi perforatsiya qilingan, ekokojadan. Tak, o'chiraylik mashinani qayerdan o'chiraysiz? Mana elektron pult. 17200 dollar dedingiz. 17800 bu. Ha, 17800 dollarga elektromobil. Polnik probegi 400 km atrofida yuradi bu. Xuddi shunday. I mana bunda ham polik. Polik, zavodskoy, to'g'rimi? Zavodskoy. I bu yoqda mana 7 kilovatlik zaryadnik. 500 dollarlik 7 kilovatlik zaryadga mashinada o'zida komplekt. Mana bu yoqda o'zini 3 kilovatligi ham bor. Bu bilasizlar, qarang o'rtoqlar. Bu uyga qo'yib qo'ysa ustanovka qilinadi. Bu olinmaydi keyin uyda. Masalan, boshqa joyga ko'chib o'tsangiz, olsangiz bo'ladi. Yoki postoyanno o'zingizda ko'tarib yurmaysiz. Mana buni o'zingizlar bilan ko'tarib yursangiz, ko'chada, zapravkada yoki mehmonxonaga, boshqa viloyatga, boshqa tumanga borsangiz, buni olib yurishingiz kerak bo'ladi. O'zini zaryadka qilib turib yurasiz. Chiholi. Endi aka, yana bitta ikkita odamlar so'raydi. Buni balonni teshilib qolsa qanaqa qilamiz yoki zapaskasi bormi deydi. Zapaska balon bo'lmaydi elektromobilda. Chunki mana bu narsa bor. Bu kley. Ya'ni mana ko'rib turibsiz, mana mixlari qo'yib qo'ygan. Ya'ni teshdi deylik, teshilib qoldi, balon o'zi o'tirdi. Endi mana shu kleyda mana o'zini shlankasi bor. Ichiga hayda uradi. Ichiga haydaydi-da, mana ko'ryapsiz, germetik bor. Germetik o'zi yamaydi. Ichidan yamab, i yana dam solib haydab ketasiz. Dam solib hayda olasiz. Elektromobil nima deydi? Vechni anaqa ekan-da. Hamma tomondan nima deydi, o'zini mukammalligini ko'rsatib qo'ygan BYD. O'rtoqlar dvorniklar ham bergan o'zini dopolnitelni, endi bularni anaqa qilmaysiz, mana даже 7 kilovatlik zaryadka uchun shit ham bergan. Shit, выключатель, hamma narsasi. Bu yerda ko'p narsa bor. Hammasini ochib o'tmaymiz. Mana masalan, mana bu ham bor. Nima deydi buni? Avariyni ostanovkaniga. Da, xuddi shuni. 17800 dollarga mana shunaqa elektromobillarni olib haydasangiz bo'ladi. Kachasini o'zlaringiz ko'ryapsiz, kiyib Toshkent Motors'ga kiyib ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Bemalol hammasini masalan haydab ko'rib yoki o'tini sotuvchilar bilan birga Farhod aka yordam berasizlar, kiyib qolsa. Endi aka, nima deydi, doim plusini aytaveramiz, minus tomonlarini ham aytib o'tay. Minusi qayda? Minusi men bilaman, elektromobillarda qishda kamaroq yuradi, to'g'rimi? Da, unisi bor, to'g'ri. Xo'sh, hamma biladi. I bunga tumanga qo'yilmagan siz mana. Shunda tumanga qo'ysiz bo'ladi. Bu yo'q, endi o'zingizni ijodingiz. Ha, avtotuningchilarga? Da, avtotuningchilarga qo'yib bunga qo'ysiz bo'ladi. Mana bu yoqda yekka ham bor. Yekkida ham qaraysizda tumanga borga o'xshaydi. Yo'q, bunga endi bu. Lekin mana ko'rgan bo'lsangiz, chempionni ko'rsatdik, bu yoqlarda tumankasi bordi. Ko'rgan bo'lsangiz, ikkita chiroqchasi bor. Endi bu yog'ini o'zingiz montaj qila, nima deyali, o'zingizni ijodingizga qarab turib, tuningga berib, o'zgartirib bu yoqlar qilsiz bo'ladi. Endi hadibali kommentariyda yozadi, nimaga faqat plus deydi. Men boshqa mashinalarga qaraganda boshqa mashinalar minusini aytsangiz, ana kachasi, boshqa narxi shunaqa bo'lsa, elektromobillarda bitta endi asosiy minusi qishda kamroq yurish mumkin, zaryadka. To'g'rimi? Da, endi qishda ham qanaqa? Misol, baribir tashlaydi, любой elektromobil tashlaydi, chunki mashinani batareyasi qiziydi. Undan tashqari uni pechkaga ishlatasiz. Lekin hozirgi chiqayotganlarida, so'ng plus chempionlarda
batareyani isitish sovutish funksiyasi. U tomondan oldindan qizdirib turadi, haydashdan oldin. Batareya misol qizib ketdimi, sovuta. Sovib ketdimi qizda. Xuddi o'rtoqlar, mana shunaqa elektromobillar. Yana bittasi qoldi. Qaysi biri istaydik? Yuan bor. Bumi? Da, BYD Yuan. Bu nima farqi bor? Bu kichkinaroq o'xshaydi ularga qaraganda. Da. Tipa bu kichkina. Bu Yuanning 4-chi pozitsiyasi. 4-chi pozitsiyasi. O, bu zo'rroq ekan-ku bu. Bu Y2 dan katta, lekin chempiondan kichkinaroq variant. Bu gitara. Oh, endi menga gitara, gitara degan. Bu shuni anaqa dekorativni mana bu yerga butilkalar qo'ysangiz chiqib ketmasligi uchun yoki kattaroq butilka qo'ysangiz mana bunday turar. Lekin gitaraga qo'ysam bo'lar ekan, zo'r ekan. Mana bitta qarayman, eshik ochadiganlarni. O, eshik ochadiganlar vaqt. Tipani samolyotdan anaqasi bor-ku, ko'rganmisiz? Parragini joyi bor tumaloq, shunga o'xshagan. Bu narxi nech pul? Xo'p, buni narxi 4-chi pozitsiyasi $27,800. $27,800 4-chi pozitsiya. Bitta zaryadkada qancha yuradi? 510 yuradi. 510 km anaqa maksimalisi. Da, maksimalisi. I o'rtachasi 450 yurishi. Da, 450 atrofida yurib beradi. Abagrev Abduf bor bunda ham. Mana misol o'rindiqlarda. Ya bu to'rida bo'lmaydi, 5ida bo'ladi. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Skorosi qarangda mana bu skorosi zo'rligini. Samolyot richagi bor-ku. Skorosi bor. Xuddi shunga o'xshatgan. Tak, yurib ketmasa bo'ldi. Ha, yurib ketmagan. Qarangda, mana bular hammasi samolyotnikiga o'xshaydi. Mana bu deflektorlar. Endi ekran endi standartni hozir bu sal kichkinaroq ekan, lekin mana bularni mana bu formasiga qarasangiz, torpeda deydi yoki panel priborda formasi ham bir boshqacha qilingan. Rul ham haqiqatan sportivniy rul. Mana bu alyuminiy vstavkalar qo'yilgan, knopkalar hammasi BYD-lar, menimcha hammasini rullari bir xil shunaqa chiroyli qilingan. Faqat sealda sal ana bu boshqacharoq edi rul salgan yana. Seal boshqacha. Sportivniy bo'lgan uchun. Men даже bardochoklari ham buni mazza qilib ketasiz, mana bunday ushlab ketsangiz, bespravodniy zaryadka hamma komplekt bor. Bu 4-chi pozitsiya. Hozir 5-inchisini ham ko'rsatamiz i farqini aytib o'tamiz. Panorama ham bor ekan bunda. Da, polli panoramali tom. Ko'rdingiz buni? O'shdi. Endi buni mana bunda ham anavi zaryad. Birinchi ahamiyat beramiz. Hozir monitor sal kichkinaroqdi. I mana bu yoqda bu ya'ni ruchnoy. Tip o'zingiz bosasiz. I mana bu yoqda zaryadnik 7 kilovatlik bor. Toshkent Motors'da men ko'rdim shu anaqa hamma 7 kilovatlik zaryadka. Yo'q, yozib ham qo'ygan. Qo'shib beraman. Mana 7 kilovatlik. I 3 kilovatlik chexollar. Ikkita chexol. Hamma mashina uchun. Bo'ligi shu yerda. Ana bunaqa mana zaryadkalari. Mikrofon ham bor karavakiga. I mana boyagi ko'rsatganmiz naryoda siglda ko'rdingiz kattaroq edi kelay. Ha, bu kichik. I mana kichkinaroq. Bu ham yetsa kerak-a ko'pga. Endi bu yoqda mana nasos. Nasos o'zingiz dam sovib olish uchun mana hamma narsasi bor. O'shaning uchun bunga qo'ymaydi zapaskasi. Og'irda barmi, to'g'ri? Da. O'g'ir. Tak, buni yopamiz. I qaysi bir qolmadi? Endi tashqarida yuan bor. Yuanda bu 4-chi pozitsiyasi. Endi 5-inchi bu mana bu yerda zaryadli joy. Bunda ham xuddi shunday ikkita. Hammasi bir xil ekan elektromobilda. O'rtoqlar, mana shunaqa elektromobillar narxlarini ko'ryapsiz. Agar kommentariyada fikrlaringiz bo'lsa, yozib qo'ysangiz, mana bu avtosalonni ishchilari ham ko'radi. Va avtosalonni ishchilari sizga telefon nomerlaringizni qoldirsalaringiz ham bo'ladi o'zlaringiz. O'zlari telefon qilishib sizdan so'raydi. Xo'p, mana endi ko'rsatib o'tamiz Yuanning 5-inchi pozitsiyasi. Birinchi ko'rsatayotgan mana orqadan. Orqasidanmi? Nimasini? Qarang. Elektronni. Bosing ochadi o'z. Ochildi. Xo'sh. Bu birinchi farq to'r bilan. Rangi zo'r ekan lekin. Bunda narxi nech pul 5-inchini? 28,800. Bunda ham hamma narsasi bor ekan, mana bu zaryadka, 3 kilovatlik zaryadka, mana bu nasoslari, mana buni kli, hamma narsasi qo'shilgan. To'r. O'zi yoqlanmi yana bu? Ha, bosasi yoqiladi. Zo'r. Bu birinchi farq. Xo'p, keyingi farqlarni ko'rsatamiz. Mana o'tiring. Ekran katta. Ha, monitor katta. Zavod qiling. Tak, bo'ldi, xo'sh. Xo'p, keyingi farqi mana Abagrev Abduf qo'shilgan bunga. Mana ko'rdingiz? Ha, o'rindiqlar Abagrev Abduf. Abagrev Abduf bor. Yon baka oynalar qiziydi. Yon bakovoy mana bular qiziydimi? Da, ular qiziydi mana bular. Oldi oyni ham qizilsa kerak. I bundan tashqari, xo'p, yana nimasini ko'rsam, i havoni tozalash funksiyasi bor. Qatorlar bardochokda ichida ko'rib qoldim. 8 GB-ga flashka turibdi. Flashkasi. Mana bu yerda uzun joyi bor endi. Ko'rinadimi yo'qmi? Muzikalarni yozib-yozib yoki bu kameralarni yozadi, ha? Da, kamerani yozadi. Kamerani yozadi. I mana bu yerda qarang. Air purification deyapti, ya'ni havoni tozalash. Tashqaridagi havoni sizga
soflashtirib kirgizib beradi. Qarang, o'rtoqlar. Ya'ni tozalab beradi. Tashqaridagi havo 42 PM deyapti, 42. Ichkaridagi hozir eshik ochib turibdi, 24. Agar havoni tozalasak, mancha tezroq. Kamayib ketadi bu. Kamayib ketadi. Shunaqa funksiyalar. Bu keyingi farq. Bunda ham panoramatom narxi qancha edi buni? Bu 28800. Bundan 1000 dollar arzonmi? Da, 1000 dollar qimmatroq bu. Ha, 1000 dollar qimmat. Bu 5-inchi pozitsiyasi. O'rtoqlar, elektromobillarni ko'rdingiz, endi narxi yana qaytaraman. Ko'chada zaryadka qilsangiz, 40 kilovatlikda shu 60 ming, 70 ming, 20 kilovatligi ham bor, uning narxi sal pastroq bo'ladi. Uyda zaryadka qilsangiz 15 ming, to'g'rimi? Xuddi shuni. 7 kilovatlikda ham farqi yo'q, mana 3 kilovatlikda ham farqi yo'q. Faqat vaqti, zaryadka qilish vaqtlari har xil bo'lyapti. Uyda baribir arzon tushadi, agar oqshom qo'yib qo'ysangiz, chunki har doim 24 soat haydamaydi, to'g'rimi? Qo'shnilar. Farhod aka, rahmat kattakon sizga. Mayli. Elektromobillarni, elektromobilga qiziqqanlarga yuborib qo'ysangiz bo'ladi videoni.